Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube chorva ishqibozlari, Egamberdi do'st kanali obunachilari. 2026-yil 10 may sanasiga Quvamol bozoriga kelganmiz, akalar, ukalar. Chiroyli chiroyli buqalar narxlari bilan tanishamiz. Xoniga bilan ham tanishaveramiz. Bunaqa yirik narsalar ko'rsataman sizlarga. Turuvdi, qaranglar, turuvdi. Turishdi, qaranglar. Hoji aka, nechi pul ekan bu? 72 million berilyapti. 72 million berilyapti. Jupiga, ikkala ola qoraga. Mana. Ikkala ola qoraga 72 million baho berilyapti ekan. Mana. Pachka yo'q. Ikkinchisi mana. Bo'ylari ham biri 40 plyusda. Bunisi ham, bunisi. Bunisi ichida pastroq, но katta narsalar. To'g'ri. Nechi puldan ekan, aka, bular? 47,5 desa bermayapti. Jupiga 47,5 ga bermayapti. Bu ikkalasi jupiga 47,5 ga berilmayapti ekan. Bo'ylari 1.30 plyus minus, akalar. Turuvdi, qaranglar. Yomon ekan. Ketdik, davom etamiz. Bunaqalariga ham keldik. O'tib olaylik. Turuvdi, qaranglar. Jon insobi yo'q. Aka, nechi pul ekan bu? 28 kam bu. Bo'ylab 1.30 plyus minus, 28 million kam bor deyilyapti ekan. Bozor qancha qildi, aka? 25 million. Mana. 28 ga 25 yo'qdi, akalar, 25 ga berilmadi. Ustiga yurgan ham beriladi, xudo xohlasa. Telefon nomeri ayting, aka. 90lik 560 257 ga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa, akalar. Mana. Barakasini bersin. Ketdi, mana Shvetsdan so'raganlar, akalar, turuvdi, qaranglar. Mollar original deydi. Turishdi, qarang, turishdi. Bo'ylab 1.30 plyus minusga Shvetsdan. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 30 million? 30 million baho aytilyapti ekan, akalar, mana Shvets tozasidan, akalar. Bozor nechi pul qildi, aka, buni? 300 kam 28, 27 7 qilibdi, akalar, mana. 300 ming kam 28 million qilibdi, akalar, mana. Turuvdi, qaranglar. Telefon nomeri bormi, aka? 93lik 93lik 241 241 11 90 11 90. 90, ha? Aloqaga chiqaverasizlar, qiziqqanlar, mana. Shvets tozasini so'raganlar. Barakasini bersin. Ketdi, mana davom etamiz. Har bittasini olamiz. Har bittasini olamiz, mana. Turuvdi, qaranglar. Aka, assalom. Nechi pul ekan? 27 kam bor deyapti. 27 kam bor. Bozor qancha qildi? 23 dan oshiradi, 23,5 ga kamroq qilishyapti. 23 dan o'tib 23,5 da kamroq edi, mana. Turuvdi, qaranglar. 23,5 da ustida aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Telefon nomeri ayting. 90 90lik 029 029 31 39. Bo'ylari 1.25 plyus minusda buqamiz, mana, akalar. Turuvdi, qaranglar. Jonim sog'. Barakasini bersin, aka. Ketdi, mana davom etamiz. Turishini qaranglar, mana bu turishini. Hozirga nechi pul ekan bu? 28 kam bor. Bozor qancha qildi? 24,5 qilyapti. 28 million kam bor ekan, bozor 24,5 qildi, akalar. Bu qanaqa, qaranglar turishini. Joning sog' bo'lsin. Telefon nomer qo'yaylikmi, aka? Barakasini bersin. Ketdik, man. Bo'ylari 1.25 30 plyus minusda chiqaveradi, akalar. Turuvdi, qaranglar. Yirik yirik buqalar chiqibdi. Ko'z tegmasin. Ana yoqda ham olib beraman hozir, u burchakda ham to'la buqalar bor. Mana. Turishlar Shvetsiya gibridini. O'tgan safar aytgandim, bu nima? Aka, mana shu nimasi, bilasizmi? Bu bo'za ekanmi hali? Voy, joning sog' bo'lsin. Kuratishi ham yo'q. Qarang. Och. Ochma. Endi kuratish qarang. Buruq. Bo'yi nechi chiqadi, aka? 1.40 chiqadimi? 35. 30 plyusda tepasida. Mana, akalar. 1.30 plyusda akalar turuvdi. Hali kuraytish chiqmabdi. Ko'z tegmas. Shvetsiya gibrid bo'lgan ekan. Bahosi nechi pul buni? 35 kam bor. Bozor so'radimi? Nechi pul olishdi? 29. Telefon nomer ayting. He, sotilmay qolsa telefon qilishadi-da. Qilsa sotilib berasiz. 94lik. 129 74 50 ya. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Kuraychi chiqmagan 1.30 plyusdagi buqa akalar. 1.35 ham chiqaveradi, plyus minusda akalar mana. Joning sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Egam berdi. Davom etamiz. Ey Hojdon, nechi pul ekan bu? 23 million deyapmiz, 21 million so'rashyapti. 23 million baho aytilyapti, 21 million bozor qilibdi mana akalar. Bo'ylari 120 plyus minusdagi mana. Urushga tushdi shular. Unisi ham boshladi. Barakasini bersin. Uka nechi pul ekan bu? 22. Kam bor. Bozor qancha qildi? Bozor 22 qildi. Nechi pul baho aytyapsiz? 23 aytyapsiz. O'zi yetib kelib qolibdi bahosi. 23 baho aytilyapti, 22 million bozor qildi. Akalar mana. Bo'ylari 1.15 plyus minusdagi buqamiz akalar. Turuvdi qaranglar. Bo'yni omma yomon yo'g'on ekan. Ko'z tegmas. Barakasini bersin. Ketdi mana Shvetsiya gibriddan so'raganlarga akalar mana. Turuvdi qaranglar. Nechi pul ekan aka bu? 25 kam bor. Bozor qancha qildi? 23 qilyapti, bermayapsan. Tugamadi gap ham. 25 million baho aytilyapti ekan, bozor 23 qilibdi akalar mana. Turuvdi qaranglar. Shvetsiya gibrid buqa. Bo'ylari 120 plyus minusda. Joning sog' bo'lsin. Telefon nomer bormi aka? Sotaveramiz. Ya aytavering. Barakasini bersin. Sotilib ketar ekan. Ketdik, davom etamiz. Qoravoylardan so'raganlarga bitta shohlikdan. Aka nechi pul ekan bu? 22. Bozor qancha qildi? 21,5. 22 million baho aytilyapti ekan, bozor 21,5 qildi akalar. Turuvdi qarang. Bo'ylari 120 plyus minusda. O'zi bu yetib kelib olib telefon nomer olmay qo'yaveramiz. Yarmi qolib xolos. Barakasini bersin aka. Omush to'palanchi aka. Ketdik mana. Ha, bitta mol bor ekan. Yosh Shvetsdan so'raganlar bormidi mana akalar, turuvdi qaranglar. Talg'ir Shvets ekan o'zi ham. Joning sog' bo'lsin. Nechi pul ekan aka? 25 million kam bor. Bozor qancha qildi? 22 million 100. 22 1 qilibdi mana akalar. 25 million baho aytilyapti ekan. Bozor 22 1 qilibdi. Bo'ylari 1.15 plyus minusdagi buqamiz akalar mana. Turuvdi qaranglar. Joning sog' bo'lsin. 21 birda usta aloqa chiqarasiz. Telefon nomer? Yo'q, telefon nomerini olmay yoddan bilmayman. Yo'q, barakasini bersin. Ketdik, davom etamiz. Bo'lganda zo'ri bo'lardi. Mana. Yana bitta Shvetsiyadan bu gibrid akalar mana. O'zimiz olmasdan olamiz. Bo'ldi. Nechi pul ekan? 24 kami bor. 24 kam bor. 20,5 qilyapti. 20,5 qilishdi mana. 24 million kam bor ekan, 3,5 million kam so'rashdi. 20,5 ga so'rashdi, berilmayapti ekan akalar mana. Ko'rkashli mollarda mana. Oldin tuyalarda bo'lardi, endi buqalarda bo'lyapti. Telefon nomer bormi? Yo'q, telefon nomeri. Mol o'zi mashina sotilib ketadi. Barakasini bersin. Omma yomon semiribdi. Ha, rosa baqadi, kecha baqadi. Qorni rosa chiqibdi-yu. So'rada nima bo'lsa. Barakasini bersin. Mana endi ola qorasidan keyin. Aka nechi pul ekan bu? 24 kam bor. Bozor qancha qildi? 21. 24 million kam bor deyilyapti ekan, bozor 21 million qilibdi mana akalar. Bo'ylari 120 plyus minusdagi novvoschamiz ekan. Turuvdi qaranglar. Barakasini bersin. Tirishtiradi, tirishtiradi. Ingichka bola. Turibga nechi turibga? Oston nechi pul ekan bu? 19 ga bordi. 19 ga bordi, bermayapsiz. Bermayapti, bor. Chicha bor, a? Telefon nomeri ham bormi? Yo'q, bugun sotib yuboramiz. Ha, barakasini bersin. O't sekin mana. Ashi yomon ekanda. Barakasini bersin, Oston. Oston, bunisi nechi pul ekan? Yana 18 dan beryapti. Bermayapsiz 18,5. Mana 18,5 millionga berilmayapti. Bo'ylari 1.15 плюс минус da buqachamiz akalar. Quruqni qaranglar. Jonli sog'. Ketdik, davom etamiz. Barakasini bersin. Mana. Sizlar uchun so'raveramiz. Bo'ylari hamma yo'g'ini. Ko'p mollar bunaqa o'rkashli bo'lyapti ekan, juda ko'p bu. Bu nimadan bo'ladi? Shuni kommentariyaga yozib ketinglarchi. Bir bo'lsa oxiriga tekkanidan bo'lsa kerak, menimcha adashmayotgan bo'lsa. Aka, nechi pul ekan bu? 23 ga ham bor. Bozor nechi pul so'radi? 21, ha? 23 million kam bor ekan, bozor 21 million qildi. Bo'ylab 1.15 плюс минус dagi buqachamiz akalar, ko'rishlarni. Barakasini bersin. Ketdik mana. Ola qorasi ham bor ekan, российский порода. Turishni qarang, turishni. Gaplashmadi-ku. Aytaman hozir. Nezot so'rashyapti. Aka, nechi pul ekan bu российский? Bu 22 kami bor. 22 kam bor, narigisi-chi? Bu 23 kami. 23 kam bor. Nima порода arzon? Порода arzon. 22 millionga 23 million ekan akalar. Buqalar. Bozor nechi pul qildi aka? 18 so'rayapti. 18. 21 so'rayapti. 21. 18 ga 21 so'rayotgan, berilmayapti. Mana. Usti yurgan beriladi, xudo xolasa. Telefon nomeri ayting aka. 33lik 718 87 ha? Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bu порода akalar mana. Sirg'alar taqilgan toza российский uzun ekan, o'ta ham mana. Ayoqlari ham uzun uzun ekan. Qiziqqanlar eslashda aloqaga chiqib yuborishdi. Barakasini bersin. Yerda narsalar bo'lyapti. Davom etamiz. Ketaveramiz. Nima bu narx? Nechi pul ekan bu aka? 20 million kam bor. Bozor qancha qildi? 18. 20 million kam bor ekan, bozor 18 pul ekan. Bo'ylab 125 плюс минус. Barakasini bersin. Ketdik mana. Ola qorasidan. Nechi pul ekan? Kichkintoy yoshda? 16 kami bor. 16 kam bor. Bozor so'radimi? Nechi pul qilishdi? Qancha? Ertadan keyin seshanba. 15 million 300. 15 million 300. O'zi yetib kelib qolibdi. Mana. Deb qo'ysangiz 16 million kam bor ekan, 15 million 300 ming qilishibdi akalar. 700 ming qolibdi. Ko'rishamiz. Bo'ylari 1 плюс минус da akalar. Joni sog' barakasini bersin. Uka, nechi pul ekan bu? 19,5 kam bor. Bozor so'radimi? Nechi pul qildi? 17,5. 19,5 million kam bor ekan, bozor 17,5 million qildi. Keling, turibdi qarang. Barakasini bersin. Ketdik, davom etamiz. Mana bunaqa chiroyli chiroylilarni o'rniga yettirib, sizlar uchun olib beraman akalar. Bo'ylab 1.5 плюс da 10 плюс минус da yon beradi akalar. Turishni qaranglar. Joning sog' bo'lgan. Aka, nechi pul ekan bu? 15, 14,5 qilib ketishyapti. Ketishyapti. Nechi pul? 20 aytyapsizmi? 18 million. 18 million kam bor deyapsiz mana. 15-16 ketishyapti ekan, 18 million kam bor deyilyapti ekan. Keling, turuvni qaranglar. Chiroyli buqacha ekan mana. Zo'r ekan. Telefon nomeri bormi? Yo'q. Barakasini bersin. Ketdik, davom etamiz. Mana bunaqa jub-jublarning yoniga kelamizda. Nechi pul ekan bular? 17 milliondan kam. 17 dan kam bor. Bozor so'radimi? Bu ana nima qilishmi? Bozor nechi puldan qildi? 15 dan qildi. 31 million. 31 qildi 15,5 dan. Jubiga 31 qildi 15,5 dan mana. Ular ham Sho'xda hammasi. Nima unaqa? U oyog'i ilinib qoldimi kimdan? Chiqib ketdi. Mana. 31 qilinibdi akalar. Barakasini bersin. Turdi qaranglar, turdi. Ko'z tegmasin, talg'irdi qaranglar. Aka nechi pul ekan bu? 17 ga ham bor. Bozor so'radimi? 16 qilishdi. 17 baho aytilayotgan, 16 million bozor ekan. Talg'ir ola qora. Barakasini bersin aka. Ketdi yana davom etamiz. Yana bitta xuddi shunday talg'ir. Aka nechi pul ekan bu? 20 kam. 20 kam bor. Sirg'aladi qilgan ekan. 20 million kam bor ekan. Bo'ylab 1 плюс минус da. Bozor nechi pul qildi aka? 17 yarim. Bozor 17 yarim qildi akalar. Turdi qaranglar. Joning sog' bo'lgur. Bari sho'x bu yoshlarni. Ko'z tegmasin. Barakasini bersin aka, so'zingizni bersin. Oppog'idan so'raganlar bormi akalar? Buqani oppog'ini ko'rganlar bormi? Turdi qaranglar. Nechi pul ekan aka? 19 kam bor aka. 19 kam bor. 16 yarim qilishdi. 19 million kam bor ekan, 16 yarim million qilishdi akalar. Turishni qaranglar. Chiroyli ekan. Tilakni bosib ketinglar shu joyiga. Barakasini bersin. Ketdik. Yana bitta oppog'idan mana optim joyida. Nechi puldan ekan aka? 16, 20, 20, 16, 20, 20, 21 ha? Mana. 16 milliondan 21 milliongacha. Simental gibrid ha? Turishni qara, simental gibrid ekan. Mana. Voy joning sog' bo'lgur. O'tiring. Bozor nechi pul qildi aka bularni? Uni bir joyga 68. 68 berishyapti. To'g'ri bir joy. O'zlaring bo'lib, ag'in chiqaraverasizlar. Telefon nomeri bormi? Ayting. 95. 95lik. 842 52 57. 52 57. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar akalar, mana turishni qaranglar. Oppog'idan so'raganlarga oppog'idan, mallavoylardan so'raganlar ham mallavoy. Shvetsiya gibridi bo'lsa mana. Joning sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Nima deysan usta? So'rov 68 deyapti. Ha. Berishdi, bermabdi. 68 ga. Ketdi mana yana o'ptim joylar. Nechi puldan ekan bular usta? 17 deyapti. 17 dan kam bor. Bozor so'radimi? Nechi pul qilishdi? Ikkovini 30 yarim qilishdi. Jupiga 30 yarim. Shunda 15 million 250 ming so'mdan bo'lyapti. Ustiga yurganga berasiz, xudo xohlasa. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 159 159 0256. 0256. O'g'ilniki. O'g'ilniki. Telefon qilishaveradi, ha? Bo'ldi bolam. Xuddi qaranglar, joning sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Bugun hamma bu qala mana shu urushib bir narsalar qilyapti. Ko'z tegmasin. Mana yana ikki bosh. Chiroylisidan. Mallavoy va Qoravoy deydi. Aka nechi puldan ekan bular? 17 dan kam bor. Bozor nechi pul qildi? Jupiga ichasiga ham 30 mana 17 dan kam bor ekan. 15 ga yaqin qilishibdi ekan mana. 15 milliondan qilishibdi почти. Turdi qaranglar. Joning sog' bo'lsin. Telefon nomer qo'yaylikmi aka? Telefon nomer. Ayting. 90lik 563 88 87 bo'ylari 1.5 плюс da 1.10 da yon berda chiqaveradi akalar. Bular ham, bular ham. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasiz akalar. Barakasini bersin. Ketdik, davom etamiz. Уже yetib kelib qoldik. Bora bora maydalashib ketyapti. Asosan bunaqa o'ptim joylar, mana. Tog'amizni olmasak bo'lmaydi-da, mana. Turdi qaranglar. Bugun kam olib chiqibdi, lekin ko'p, ha? Mana 2 dona olib chiqibdi. Nechi puldan ekan bular? 15 dan kam bu. 15 milliondan kam bor. Arzon deyman mana. Arzon mana shu tomon qilyapti. Turdi qaranglar. 15 million kam bor ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer 93lik 064 72 05. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. O'tgan safar sotdingizmi? Telefon qilishdimi? 85 mingta odam ko'rdi YouTube'da. Instagram chorva narxlari 55 56 mingtami shunaqa. Bizga qarang, aka, o'chib tur. Ketdi akalar, mana davom etamiz. Оптом joylaridan. Oshtog'i nechi puldan ekan bular? 16 dan 15, 14 ketaveradi. Eng pasti 14. 16 dan 14 gacha. 13,5 mana. Mana kam bor, aloqasi ko'rasizlar xudo xohlasa. Telefon nomer bormi oshtog'i? Yo'qmi? Ayting shuncha molingiz bor ekan. Mana akalar turib qaranglar. 90 lik ayting. 543 86 88 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa aka. Mana turuvni qaranglar. Joning sog'ligi. Videomiz cho'zilib ketdi. 2026-yil 10 may sanasiga Quva mol bozoriga keldik. Buqa va buqacha narxlar bilan tanishdik. Bu Real Rancho bo'ladi. Layklar bosib ketasizlar akalar. Hammaga rahmat kuzatib borgan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videomiz yana bola sigirlar haqida yoki bo'g'oz va qisir sigirlar haqida bo'ladi. Layklarni bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.